ayam uyga olib kelib yechintirdi yechintirgandan so'ng ko'kraklarimdagi qizlari mana meni qizimni shu yerlarda zo'rlagan ekan biz shu paytda keyin ko'raklarimdan tishladi endi bo'lib qolmasin deb bo'pti bolam mayli chiqarsang chiqaraver deb ruxsat boosizlar biror marta yo'q qizimni yo'q meni bu yerga olib kelib mana qizing ashu ahvolda nimasini ko'kraklarimni ishqaladi keyin og'zimga tutmoqchi bo'ldi mahkam turib oldim hamma joyimi yechii yechintirmoqchi bo'ldim nima qilishimni ham bilmay qoldim men endi mana bu nevaram bitta bitta qizi m qizimni qiynalgan paytlari kechasi soatla ekan bari yemaxo'r bo'lib ketibdi xalqni o'ylaydigan odam qolgan yo'q mana meni qizimni shu yerlarda zo'rlagan <laughs> ekan biz aa shu paytda qizim bir <laughs> yuz ikkiga telefon qilib istab yurgan paytlarimiz edi qizim bilan almashib qizimni qiynalgan paytlari kechasi soat o'n o'n birlari orasi <laughs> edi manashuyerlarni aylantirib yurgan qizimni mana pasiydan ko'rib <laughs> qizim ham hozir <laughs> esladi u narsani ichidan bekitib olishgan hatto bu ishga qancha bo'lgan bo'lsa ham bu vijdonsizlar biror marta yo'q qizimni yo'q meni bu yerga olib kelib mana qizing ana shu ahvolda bo'lgan mana shu yerda bo'lgan ana shu ish biror marta bittata ko'rsatishmagan lekin ko'rsatish kerak bo'lgan narsani men hatto bilmayman ham endi mana yaxshi rahmat shu ukalarga olib kelishdi mana shu yerga qizimni mana shu ahvolga tushgan joy qayerligini mana endi ko'ryapman endi bilyapman menga hatto olib kelib ko'rsatishmagan bu yerni nimaga endi voqea joyini menga ko'rsatmasdan ular men qonunni bilmaydi ha bu hech narsani bilmaydi deb turib bilgan narsasini qilishgan mana bu yerlarni m n endi ko'rib turibman meni hatto olib kelishmagan bu yerga men prezidentimizdan yana iltimos qilib so'rayman bu narsalarni albatta ko'rsin albatta eshitsin albatta ularni ustidan tekshiruvlar olib borilsin bitta men hozir onaman lekin menga o'xshagan onalar juda judayam ko'p hammasi shunaqangi chiqa olmaganlar qizimni uyatga e, qo'ymay o'zimiz chiqa olmaymiz youtubega deganlar o'zimiz ham sharmanda bo'lmaylik deganlar uchun bu narsani oxirini oxirigacha ko'rish kerak bu ishlarni hech qachon bunday tashlab qo'yish kerak emas men toshkentdan tergovchi xohlayman shu andijondagi tergovchilar paxtaboddagi tergovchilarni ustidan ko'rib huquqiy baho berishlarini xohlayman a ikki ming yettinchi yil o'n oltinchi noyabrda tug'ilganman o'sha kuni man uydan chiqib ketganman ayam bilan tortishib keyin uydan chiqib ketganimdan so'ng izzat bilan telefonlashdim keyin u muslim bilan keldi bozorda ko'rishdik keyin shaharga boramiz muzqaymoq yegan dedi mani ham olib ketishdi keyin yo'lda ketdik shaharga bordik o'zbegimga muzqaymoq yedik qaytayotib adirlik tomon tamam bilan qaytdik adirlikda to'xtadi to'xtab turib milisiya xodimlari ko'rib qolmasligi uchun meni orqaga o'tkizdi keyin izzat o'zi ham orqaga o'tdi keyin muslim oldiga o'tgandan so'ng meni u tishlashni boshladi tishlab turib nimasini ish qoladi. keyin og'zimga tiqmoqchi bo'ldi mahkam turib oldim hamma joyim yechintirmoqchi bo'ldi oldi zaмоgimni yechdi keyin ko'yraklarimdan tishladi rosa og'ridi keyin man qattiq turib olganimdan so'ng og'zimga nima qilmoqchi bo'ldi tiqmoqchi bo'ldi nima qildim bir burchak boshimni nima qilib oldim teskari qaratib oldim keyin ro'molimga -ke ozgina bo'shanib ge keyin burchakka bo'shandi undan keyin oldiga izzat o'tib muslim orqaga o'tdi adilliyda keyin ge o'sha muslim ham shu ishni qilayotganda man saidulloh haqida aytganimdan keyin u ishini to'xtatib muslima oldiga o'tib oldi keyin paxtabodga ke sentrga yetdik sentrga yetganimizdan ke keyin man moshinadan tushayotganimni ko'rib otabek aka yonimga kelguncha moshina ketib qoldi keyin ayamni qo'liga mani otabek aka ko'rib ayamni qo'liga topshirdi mani keyin ayam uyga olib kirib yechintirdi yechintirgandan so'ng ko'kraklarimdagi qizarishlar ko'karishlar hammasini ko'rdi ro'molimdagi ho'lni ham ko'rdi keyin so'raganda boroq yana aytib berdim men prezidentimiz shavkat miromonovichga murojaat qilyapman shu mana shu men yetmish ikkiga kirdim yetmish ikkiga kirib judayam boshimdan ko'p ishlar o'tib ketdi ikkita o'g'lim bor edi ikkala o'g'lim ham biri o'n yettiga kirganda o'ldi biri yaqinda qirq uchga kirganda o'ldi endi mana shu qizimni qaramog'idaman men endi bu qizim o'ta o'ta qiynanib ketdi bu qizini orqasidan jinni bo'lib qolishga sal sal qolyapti endi bir narsa bo'lib qolsa menga bo'ladi men qarigan vaqtimda mana shu qizim baqib mana shu qizim meni davolatib ikki marta koronavirusda yotib chiqdim undan keyin yana balniцаda davolatdi chakana chakana topgan puli ketib bo'ldi bu bolani ana shuning uchun men endi avval bu nevaramni qo'y endi sharmanda qilmaylik sharmanda bo'lmasin sharmanda o'zimiz ham sharmanda bo'lmaylik deb men ruxsat bermayotgandim endi qarasam qiylanib ketdi bu yerda haqiqat yo'q ekan yo paxta botbti sudyalari prokurorlari yomi andijonni sudya prokurorlari hech qonunga bo'ysunmaydi ekan bu prezidentimiz gapiraveradi ekan gapiraveradi ekan bu bu yerdagilar bo'ysunmaydi ekan bari yemaxo'r bo'lib ketibdi xalqni o'ylaydigan odam qolgan yo'q xalqn bizdaqa xalqni o'ylaydigan odam yo'q bunaqa yosh qizlarni nechtasi nechtasi zo'rlab ketyapti hech kimni ishi yo'q u qizlar dod deb bebaxt bo'lib qolyapti u bolalar yuribdi o'ynashib ana shu sudya prokurorlar tor ish olib bormayapti prezidentimiz bo'lgandan beri o'zi gangib ketdi mou kasallik yayrab nima bo'lgan yo'q prezidentimiz kasallikni orqasidan chakana bo'lgan yo'q mana suv toshib ketdi unga nima bo'ldi qaysi birini eplaydi qaysi birini to'g'rimi prezidentimiz qaysi birini eplaydi men masalan mana shu qizimiz qiylanib o'lib netib qolmasin ha deb bu yoqqa bu yoqqa yugurorib deb men murojaat qilyapman meni ko'madigan mana qizim an shuning uchunshu mana bolalarga chora ko'rishinglarni qattiq chora ko'rishinglarni so'rayman u bolalarni onasi hokimiyatda ishlaydi ekan ana uchun bu hokimiyatda ishlagani uchun ularni gapi to'g'ri bo'lyapti bizdaqa oddiy xalqni gapi noto'g'ri bo'lyapti bizni gapimizni quloq solmayapti hech kim quloq solmayapti meni gapimni albatta prezidentga yetkazinglar prezident eshitsin 20 yil cholimni baxtim 20 yil kasal bo'lib yotdi hozir men 770 yuz yetmish ming pensiya olaman cholimga ikkalamizni pensiyamizni qo'shsak ham bitta ikkita qimmat dorisi keladi ana shunaqa qilib yigirma yil to'shakda yotdi o'ldi o'lgandan keyin ikki yildan keyin qirq uchga kirgan o'g'lim o'ldi uchta bolasi qoldi <laughs> nima qilishimni ham bilmay qoldim men endi manavu nevaram bitta bitta qizi mana shunaqa ahvolga tushib bu jinni bo'lib qolay deyaptida nima qilishimni ham bilmayapman jinni bo'lib qolmasin deb bo'pti bolam mayli chiqarsang chiqaraver deb ruxsat da. De. prezidentga yetib borsin prezidentga yetib borsin hech bu tepadagilar oddiy xalqni o'ylamay qo'ydi biz ham masalan hozir men gapiryapman meni o'ldirib ham ketishi mumkin mana shunaqa qilib gapiryapti deb mana shu paxtabodni mana shu andijonni hokimlari to'g'rimi yo noto'g'rimi meni gapim endi prezident bilsinda men meni o'ltirib yuborsa ham mayli men yetmish ikkiga kirdim mana shu bolani sal nimasini inobatga olib shu bolamni anaqasini arzotini tinglaydigan odam bo'lishi kerak bo'lsin odam sizlar yordam beringlar Yordan Berillar. Bob'ta rahmet.